Sizda ham shunaqa xonadonlar qurish imkoniyati bor. Sotig'ini 40 ming dollardan qo'yibamiz. Chiroyli lokatsiyada yerimiz chiqib oldi. Bu yoq tarafga chiqadigan bo'lsangiz, Nurafshon Abozor ro'parasi Makrodan kelib chiqarish. Men mahallaga kirayotganimizda chiroyli holatda ugloviga tushgan xonadonimiz chiqib oldi. Sotig'ini 40 ming dollardan qo'yibamiz. 308 sotiq. Общий summasi 152 ming dollar bo'lyapti. Mahallani ko'rasiz. Bu yerda suv, svet, gaz, kanalizatsiyadan muammo yo'q bo'ladi. Qarang, mana bu tunikadan boshlanib, o'sha yoqqa qarab ketyapmiz. 42 metr bo'ladi. Endi sal xonadonimiz sal bundoq qiyshuvroq, ichkari torroq, kengroq holatda joylashgan. Shuni hisobga olgan holatda sotig'ini 40 ming dollardan qo'ydik. Mahallani ko'ryapsiz. Mana bu yoq tarafga 42 metr bo'lyapti. Uglovoyda joylashgan shu xonadonimiz bo'ladi. Yer hisobida qo'yib yuboramiz. Chiroyli holati bo'ladi. Xonadonga kirib borar ekanmiz, qarang. Bismillah deb kirib borsa, bu yerda 5-6 ta xonasi bor. Endi buzib tashlaysizlar. Fikr qilamiz, bu yerda oshxona, tualet, hammom qo'ygan ekanlar. Mana xonadonimiz bu yoq sal qiyroq ketgan, bu yoq tarafi kengroq ketgan. Endi proyekt qiladigan bo'lsangiz, hozir proyekt qilib tashlashyapti. Chiroyli holatda bu yerda 2 ta yoki 3 ta xonadon qurish imkoniyatingiz bor, chunki fasad 42 bo'lyapti. Sotig'ini 40 ming dollardan qo'ydik. Shayxontohur tumani bo'ladi. Nurafshon bu yoq taraf ko'rdingiz, qaddi baland uchastkalar bor. Raqamligisini qoldirib qo'yamiz. Tezkor sotuvni deb nomladik. Xat, hujjat, dokumentlari notariusga tayyor holatda bo'ladi. Raqam qoladi, qo'ng'iroq qilib barakasini qilsanglar bo'ladi. Sog' bo'lasizlar.